Sizlar bilan men Shamas. Bugungi videomizda mana hozir ko'rsatib o'taman. Bunaqa qanaqalarni qo'yamiz va biz mashaqlarimiz bitta tepamiz. Bu like blok uchadi va bizga qanaqadir brainrotni olib kelib beradi va biz bunaqa qilamiz. Bu 7 sekundli anaqani brainrotni o'rniga tushib olamiz. Orqamizda mana tsunami anaqa quvlab keladi. Biz o'sha tsunamidan qochishimiz uchun, mana shu qochishimiz uchun speedimizni kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Agar videomizni tushunib olgan bo'lsangiz. Agar tushunmagan bo'lsangiz, qaytadan tushuntirib o'taman. Mana. Endi mana bunaqa qilamiz. Birinchi lookni bosamiz va mana bu yerda aniq top tok tik chiqadi. Mana shuni 100 ga urishga harakat qilamiz va mana qo'yasiz va mashaq qilamiz va bitta tepadi va bu har xil joylarga olib boradi va bu yerdan brainrot tanlaydi bizlarga. Biz o'sha brainrotni olishimiz kerak edi. Brainrotni olgan, mana shu brainrotni olib bazamizga olib kirishimiz kerak. Orqamizdan tsunami quvlab keladi. Yana tushunmagan bo'lsanglar, hozir tushuntirib o'tdim. Men boshqa tushuntirib o'tolmayman. Buni bo'lsam tushuntirishim bilan tushunib olgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Biz aytgancha bu yerdan hal narsalarimizni olamiz va bu yerdan bundoq qilib power kuchaytiramiz. Har power kuchayganda mana bunaqa narsalar chiqadi. Bu narsalar bizga kuchliroq va uzoqroq kuchliroq brainrotlarni olishga kerak bo'ladi. Bu yerda 2x ham bor. Bularni bossak, bizdagi 2x pul olib kelib beradi. Do'stlar, men ana endi sal bo'lsa ham anaqadan tuzalib bo'ldim. Endi ancha kuchliroq va ko'proq videolar chiqarishga juda ham ko'p harakat qilaman. Juda bizda 100 power bo'ldi. Уже 100 power. Bu yerda qochishim uchun bu yerda aytib o'tganimdek speedni kuchaytirib o'tamiz. 0 speed. Men buni bosib qo'ydim. Buni bosib qo'yganim yaxshi edi. Va hop biz boshqa raid va go qaytadan mayli olib kelib bo'ladi. Mana buni qanaqa qilyapti? Tsunami yaxshi oldim. Mana bu brainrotimiz уже 680 ming pul qo'yib bir pul bo'lib ketdi. Ko'rasizlarmi? Nazor yo'q-da. Ammo hali ham botman. Mani maqsadim, maqsadda aytish esdan chiqdi, hamma narsani aytib. Mani maqsadim kuchliroq brainrotni olishimiz. Ikkinchi qismi uchun menga atga 50 ta yoki 100 ta likelar yig'ib beringlar. 100 ta like yig'ib berishingizlar kerak. Shart. Kichik. Voy. 10 metrgacha. Yo'q, shu uzoq. 5 sklad. Super slow. Hemen oldu var evren. Ben kere giremem. Grea'da basib qo'ydim. Bak ko'k joygacha bordim. Rare endi rare degan brainrot. Endi bizga normal anaqa bo'lib ketadi. 17lik. Yo'q, buncha tez biz ana nima edi? Speedimizni ham kuchaytirib turishimiz shart. Biz odamlardan brainrot olishimiz mumkin. Masalan, brainrot olmasak qizig'i qolmaydi, to'g'rimi? Bu o'zi bu video emas, odamlardan narsa olish. Please, please. Oh, bro. What are you doing? Please, please. Mani 8 minut vaqtim bo'ladi. Kuchliroq aniq brainrot olishimiz. Hozir 8 minut qoldi. Please, please, men vaqtimni yetkazolmasang. 6 minut qoldi. Please. Bu videomiz bo'lib chiqarilmaydi, endi tekst bo'ladi. Qitqasi bermaydi. Baribir o'shancha biz anaqamizni ham kuchaytirishimiz. Oxiriga olib borishimiz kerak. Voy, Excalator. Voy, 1 millilitr. Normal quvlab keladi. Normal, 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 normal. Normal. Do'stlar, kanalimizga obuna o'qiysiz. Men tez orada 1000 ta bo'lmoqchi edim. Mana brainrotlarimni oq pullargacha kutib turamiz. Pul yig'ilishi uchun. Endi bu brainrotimizni kuchaytirib tashlaymiz. Yetadi. 150. Hozir shuncha pul yig'ildi. 4700. Voy, Exlated. Exlanet. Voy, jichi, mashincha qilyapti bor. Yana bon min, dombanin. Gangster, Bobrito Bandit, Bobrito Bandit, Gangster. Orqamdan normal quvlab keladi. Ammo bu yerda. Mana speedim o'zi вообще kuchli, вообще kuchsiz. 0-0 bo'lgan ekanman. Lekin shunda ham menga ham normallardan uchinchilariga dan o'tishga harakat qilaman. Alright. Endi kuchukchaligini olamiz buni. Kanalimizga obuna va like bosib qo'yamiz. 4 minut vaqtim qoldi. Tez-tez vaqt juda ham tez o'tyapti. 55, 56. 339, 40, 44. Endi biz 1, 2, 1, 2, 3 va tushib qoldi. Tushib qoldi. Va endi oshadi, oshadi, oshadi. Bemalol oshadi. Buyog'iga chiqib Epicdagi boramaydi adashim. Diamond tushdi. Diamond 30, 30, 30, 30, foto Gangster Futera. Fotera. Yo'q, seconds 30. Sekund, sekundiga 30 emas. Endi 4. O't keyingisi qancha? 23 000 bo'lib yetsa kerak. 75ga ekan. Bu godly. Ya, o ekan oxirgisi 20 qiyin qan trillion kerak. Diamond. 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 Unda diamond ham bor ekan. Dikidi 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 zarna zarna. Yo'q. Yo, brefkda. Yo, eng oxiriga Vo, daraxtgacha. Voy. 68ligi. 60, 60, 60, second, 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 sekund. Mani sekund vaqtim qoldi. 40 sekund vaqtim qoldi. 68lik va bilan pullarimni olaman deb pullarimni yig'ib tashlayman. Yig'ib buni kuchaytirib tashlayman. Mani maqsadim hech bo'lmasam Kdan bugun bir kungi maqsadim, bugungi qismim maqsadim bir Kdan pulim oshishi kerak. Bir Kdan emas, man anaqalar bir K bo'lish 1,5 K, давай, давай, давай. 1,5 Kdan oshiramiz. Ya, hamma voy, 17. Yo'q. Voy, 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund. Ya, 10 sekund, jim o'tir. Ukam, ukam. Qo'yaverasiz. Yo. Yo. Va do'stlar, vaqtim tugadi. Hammaga xayr, do'stlar, kelgusi videolarda ko'rishguncha, bye bye.